Hurmatli teletomoshabinlar, quvnoq va samimiy omonomon dasturi davom etadi. Uning navbatdagi mehmonini ham ana endi yuzda tabassum bilan studiyamizda qarshi olamiz. Iste'dodli zamonaviy estrada xonandasi Elmurod Ziyoyev. Kutib olamiz. Assalomu alaykum. Jamron do'stim, xush kelibsiz. Rahmat. Dasturimizda xush ko'rdik. Rahmat. Taklif uchun rahmat. Sog' bo'ling. Yaxshi. Kayfiyatlar yaxshimi? Kayfiyatlar zo'r. Ijodda nima yangiliklar? Eshitishimizga qaraganda mualliflik qo'shiqlarni yozibsiz anchagina. Albatta, ijodda hozir yangiliklarimiz juda ham ko'p. Hozirgi kunda Eldor aka Qayumov bilan birga ijod qilyapmiz. Album ustida ishlamoqdamiz. Albomimiz bitgach shu o'zimizni Yakkaxon konsert berish niyatimiz bor va yaqin kunda mana kecha Jahongir aka o'zi telefon qildi. Fazuljonov. Duet qo'shiq yozdik. Hozir bitish arafasida. Xudo xolasa klipini ham уже boshlaymiz. Bugun gaplashamiz, xudo xolasa. Harakatingizga ko'z tegmasin. Harakat yaxshi, xudoga shukr. Va shu seriallarga, kinolarga takliflar bo'lib turibdi. Shuni ham so'ramoqchi edim. Seriallarga ham rol o'zimni sinab ko'ryapman. Shu sohada ham o'zimni sinab ko'ryapman. Maqsad nima? Tanilishmi yana ham? Mashhur bo'lishmi? Men o'zi yoshligimdan qiziqaman, shu aktyorlikka ham qiziqardim. Endi so'ramoqchi bo'lganim, bir qiziq holatni oxirgi paytlar kuzatyapmiz-da. Kechagina bir tanlovda ter to'kib, mehnat qilgan, ijod qilgan yosh ijodkorlar birozdan so'ng o'zlari hakamlar hay'ati a'zosi sifatida o'tirib, bolalarni deymizmi, o'sha yoshlarni baholashyapti-da. Sizningcha to'g'rimi yo bunga to'g'risi qanaqa javob berishni ham bilmayman to'g'risi. Chunki o'zim ham Xontaxta battle'da hakamlik qilib o'tirganman. To'g'risi o'zimni televizorda ko'rib o'tsam o'zim ham kulgim kelgan to'g'risi. Endi bu savolingizga qanaqa javob berishni ham to'g'risi bilmayman. Sizni ijodingizni ko'p kuzatdim. Hatto to'y tadbirlarida ham ko'rganman. Navbatchi bo'lib xizmat qilganingizda o'shanda sahnada yonib pishasiz, haligi qo'shqamoz harakatlar, artistizm gap berilib ketasiz. Berilib ketasiz. Va berilib ijro etgandan keyin tomoshabin ham shunga qarab ta'sirlanadi-da. To'ppa-to'g'ri. Yo'q, shu olamga kiradi. Lekin ba'zida ortiqcha baqirishlar bo'lganda charchab ketmaysizmi? Bilasizmi, men o'zim xatoligim juda ham ko'p. Endi xato hamma. Hattoki mana yaqinda Jizzax shahrida xizmatda bo'ldik. Endi odam zo'r kutvasi boru. Anaqadir ilhomlanasiz. Ilhom oshib ketaveradi. Chegara bilmaydi. Chegara men shaxsan men chegara bilmayman. Bizda ham bor. Hammada bor. Boyagi ana o'zim fishkalarimni qilaman deyman-da o'zimcha. Mana tomog'imiz ham ozgina og'riydi. O'sha tomoqqa rahmingiz kelsin. Endi men jonli ijro deb baqiradigan qo'shiq ijro ettirmoqchi edim. Lekin ustasining farqi. Yo'q. Guli qo'shiqdan ozgina ijro etib bering agar imkon bo'lsa. Jahongir Fozuljonov ham juda xursand bo'lardi. Hozir kuzatib turibdilar bizni. To'xtagin gapim bor, shoshilib ketma yonimdan ey dildor. Ey dildor, kechalari bedor, uyqusizlikdan bo'lib qoldim bemor. Men bemor. Yana azor berdi jonima, nahotki rahmi kelmaydi holima, yoki sevgani bormi gumonima, ne qilayin shu dirmani bormi, hali hali alamimni olaman. Man bitta gapli bolaman, yori bo'lib olib o'zim bo'laman. Voy asalam guli, ko'ylaklari gulli, savlat to'kib yoningdaman, yoring bo'lib yuri. Hay ay guli, voy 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 guli, oshiqlaring ichida bitta o'zim boring bo'li. Deb Jahongir aka aytgan ekan. Qoyil, qoyil, qoyil. Chiroyli chiqdi. Bab ovoz sal. Yo'q, ko'z tegmasin. Endi bugun biz siz bilan shunchaki suhbat qurmaymiz, balki bizning shartlarimiz ham bor. Shartimiz juda ham oddiy. Sizga qiyinchilik tug'dirmaydigan umiddamiz. O'zingiz yaxshi ko'radigan ijro repertuaringizda qo'shiqlaringizdan birini ijro etasiz. Biz mana shu lahzalarda sizga bitta-bitta har xil so'zlar aytib turamiz. Shularni qo'shib ijro etishingiz kerak bo'ladi. Mayli, harakat. Replika tashlab turamiz, deydi. Tayyormisiz? Tayyor. Qani, ketdik bo'lmasa, boshladik. Daydi yillar, xuncha gullar. Sabzi, sabzi bog' aro bog' arozor. Sartarosh. Sartarosh.
Boşlanış çekmez. Yüreğimde sağınçlı sözüm var. Karamadı kayrılıp, soramadı berkilip. Kaktüs. Kaktüs, kaktüs. Karamadı kayrılıp, sevgenim ne ubulup. Badring. Badring yandıradı. Hendimin bar, kıynasa yar. Yaniga barıp sevgimle etey isha. Mullacirin. Mullacirin. Yüzlerde ölemen menge bulgen işkı bar. Alişer uzakım. Alişer uzakım. Ijodingizga ko'z tegmasin, sizdan judayam bir ta'sirli va zavqli qo'shiqlarni kutib qolamiz.